Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun navbatdagi antenna ustanovkasiga boryapmiz Qashqadaryo viloyatiga. Oz borib nasib bo'lsa antenna ustanovka jarayonlarini sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Ustanovka joyiga keldik. Mana bu turbani qotirdik. Endi antennamizni ustanovka qilib bazir stansiyaga napravit qilamiz nasib bo'lsa. Antennamizni ham qo'ydik. Hozir endi tekshirib ko'ramiz. Agar bu antenna slabalik qilsa, kattaroqini qo'yamiz nasib bo'lsa, chunki hozir bu tomonlarga svet ko'p o'char ekan, bazir stansiyalar juda ko'p ishlamayapti. Shunga deti 20 kilometrdan tortyapti hozir bazir stansiyadan. Qo'yadigan routerimiz bugun Comfast router bo'ladi. Hozircha shu router chopib ishlayapti. Parod qilmasdan kelajakda balkim KPI'ga o'xshab aynib qolmasa bo'ldi. Hozircha chopib ishlayapti. Shunga hozircha byudjetni variant shuni qo'yapmiz. Antennamizni ham boshqasini qo'yadigan bo'ldik. Chunki ba'zi stansiya uzoqqa joylashgan. Signalni kuchaytirish uchun eng katta antennamizni qo'yamiz nasib bo'lsa. Eng kattasi bilan srednisini qo'yamiz antennani. Hozir test qilib, pastga nasib bo'lsa simlarni tushirib, skorzlarni sizlarga ko'rsatamiz. Pastdan antennamizni ko'rinishi baho berasizlar. Do'stlar, kimga agar shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerni qoldiramiz. O'zbekiston bo'ylab dostavkamiz bor. O'zbekiston bo'ylab ustanovka ham qilib beramiz. Antennaning narxlarini chiroyli qilib, chotki qilib. Routerimizni ham ustanovka qilib bo'ldik. Hozir internetda ishlatib YouTube ishlayotganiga bitta baho berasizlar. Xudo xolasa like bilan. Şimdi gördüğünüz gibi